ماما بردین دافه دلم وسط این بلبشو دل نبندی مسافر. Nimaga xursandsiz, bova? O buving olib kelyapman-da, shunga xursandman, bacham. O buvim o'lganlarga 300 yil bo'ldi-ku. O, yangi buving, yangi. Ha, yana bir qariya bir momani surrab keladilar deb ya. Mana bachalaring, buvlaringiz. Ana, tanishinglar, Sveta. Tanishing buvisi. Ana bu Zokirjon, ana bu Jabborjon. Ikkovi ham erka nevaralarim mana bular. Ibik, o Temir buva, navara kelin muborak. O Chori buva, navara kelin sizda bo'ladi. Bizda xotin. Ibik kimni xotini? Zokirjonni xotinimi? O yo'q. Ha, Jabborjonni xotinimi? O yo'q. A unda kimni xotini? Mani xotinim. Sizi? Voh, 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 voh. Ey, Chori buva, ko'p aylanmang, ko'z tegadi, ko'p aylanmang. Temir buva qarisangiz ham bilasiz. Siz Qo'ying, nima- qo'ying. Mol bozorga chiqsangiz ham zo'r zo'rlar. Yo'q, ey. Ey, menga qarang. Oti kim buni oti? Sveta. Sveta, ay, Sveta ham o'zi ham бладинка Sveta ekanda. Ey, ey, ey. Menga qarang, qani qayerdan topdingiz buni? Shunda ertalab turdim. Eshigi ochsam, savatda turibdi, onasi tashlab ketibdi. Nima kerak? Gap o'ldirasiz. Ha. Bo'lmasa shuni onasiga ayting. Mani ham darvozam oldiga bitta savatda tashlab ketsin.